To'rtta Tracker birdaniga super mega chegirma narxlarda propan установка qilib beramiz to'rtinchi поколение da. Nima uchun sizlarda объем katta, ya'ni ko'p moshinalarga propan qo'ydirasizlar, deb ko'pchilik savol beradi. Chunki bizda narxlar eng arzoni. Ahamiyat berib qo'yasizlar, eng arzon narxda Tracker avtomobiliga propan. Xo'p, Buxorodagi akamizga ham идеальный qilib propan установка, to'rtinchi поколение da, Toshkentdagi akamizga ham propan установка qilib beramiz. Qaytarib o'tamiz, biz qo'yib bergan narxda hech kim sizlarga propan taklif qila olmaydi. Bu tomonda ham propan, bu tomonda ham propan. Ahamiyat berib qo'yasizlar, форсунка miz скоростной форсунка lar, aldamchi форсунка lar emas. Kafolat oldi запчасть ga 1 yil beramiz, ballonda 10 yil. Ichkarida ham bitta Cobalt avtomobilimiz bor. Har qanday turdagi avtomobillarga, agarda siz obuna bo'lgan bo'lsangiz, to'rtinchi поколение заводской kafolati bilan propan va metan sizga оптом narxda taklif qilamiz. Прошивка, programma, ГАИ gacha bo'lgan dokument. Agarda siz obuna bo'lgan bo'lsangiz, mutlaqo bizda bonus, ya'ni siz endilikda texpasport aldirish, almashtirish bo'lmaydi. Faqatgina obuna bo'lgan bo'lsangiz, super mega chegirmamiz sizga amal qilib qoladi. 24 ga 7 Sirdaryo metan gaz.